O'rta ta'limni tamomlab, mustaqil hayotga qadam qo'yayotgan qadrli abituriyentlar, sizda o'z orzuyingizdagi sohani yetuk mutaxassisi bo'lishdek ezgu maqsad bormi? Bu yo'lda sizga yordam beradigan ishonchli oliygoh izlayapsizmi? Unda tanlovda adashmang. Deno tadbirkorlik va pedagogika instituti orzuyingizni ro'yobga chiqarishga ko'maklashishga xizmat qiluvchi oliy o'quv yurtlaridan eng munosibi hisoblanadi. Nega eng munosib? Sizni bu yerda nimalar kutmoqda? Avvalo, bu oliygohni tanlash bilan siz qulay va ko'rkam tabiat qo'ynida joylashgan hududda ta'lim olish hamda 5 asrlik jonli tarixning guvohi bo'lishdek imkoniyatni qo'lga kiritasiz. Undan tashqari, qulay va shinam auditoriyalarda yuqori sifatli ta'lim, eng so'nggi texnologiyalar bilan jihozlangan zamonaviy o'quv laboratoriyalari, sizning loyiha va tashabbusingizni qo'llab-quvvatlab, amaliyotga tatbiq qilishgacha olib boradigan RIM markazi, amaliyotni jonli maskanlarda o'tkazish va bu davrda o'zingizni moliyaviy qo'llab-quvvatlash imkoniyati. Nufuzli xorij oliygohlari bilan hamkorlik qilayotgan Deno tadbirkorlik va pedagogika instituti sizga talaba almashish imkoniyatini ham taqdim etadi. Qolaversa, boshqa viloyatlardan keladigan talabalar uchun keng va shinam yotoqxona binolari ham mavjud. Hurmatli abituriyentlar, o'z maqsadlaringiz sari ilk qadamni biz bilan birga tashlang. Sifatli va ishonchli ta'lim uchun Deno tadbirkorlik va pedagogika institutini tanlang va yorqin kelajakni biz bilan birga quring.